Bir ayol ilon beribdi. İlon beribdi, internetdami, gazetdami ilon beribdi. Meni urmaydigan, nalevaga yurmaydigan, ilotda çamadan çamadan pullari bo'lsin, dollarları. Erkeklini ham qoyil qilib qo'yadigan bo'lsa, tegaman senga deb berdi. Oradan bir hafta o'tdi, jimjitlik, 15 kun o'tdi, jimjitlik. Bravo, chiqdi jimjitlik. Bir kun ayol uyda o'tirsa, eshigini qo'ng'iroq jirg'ilatdi. Borib gazetdan bunday qarasa, kim ko'rinmasmish. Bolalar hazillashib o'ynatish shakli qo'ni qo'shni bolasi. Yana oradan 2004 yana qo'ng'iroq jirg'ilatdi. Yana borib bunday qarasa, hech kim ko'rinmasdi. Kimakan, eshigini sharaqqa tossa, eshigini debdi. Yigit o'tirganmiz chemadonni, chemadonni ustida. İşte qo'li yo'q, ikkita oyog'i yo'q. Keling, kim debdi. Men qaraydi, men e'lon bo'yicha keldim debdi. Meni urmaydigan deb e'lon beraveramiz debdi. Meni ikkita qo'lim yo'q debdi. Yurmaydigan nalevaga debdi, men ikkita oyog'im yo'q debdi. Chemadon, chemadon pullari bo'lsin debdi, mana tegim to'la, mana chemadon dollar, shamasi mana ochib ko'ring. Hammasi. Keldim debdi. Qirg'izasmi uyga desa, qara vali tugi yo'q debdi, eng asosiysi qotib ketdi debdi. Erkakligini ham qoyil qiladigan deb yozuvdi u debdi. Bu nima bo'ladi desa, otamir bilan zvonni nima bilan chalvonman degan ekan.